Assalomu alaykum, motoblog ishqibozlari. Mana 7 ot kuchli motoblog uchun keng agataladigan ocharlarimiz tayyor bo'ldi. Bemalol chuqurliklarini hozir tekshirib ko'rsatamiz. Yuring. Ko'ryapsizlar, mana oxirgacha botib turib agatalayapti. Chuqurligi bemalol 30 santimetrgacha mana chuqurlikda, 30 santimetrdan ham ko'p daji. Mana qarishlab ko'rsatadigan bo'lsak, mana ko'chatgacha bir qarish 25 bo'lsa 30 santimetrgacha bemalol chuqurlikda olyapti. Ishlashi umuman mana haydayotgan odamga ham hech qanaqa nagruzkasi yo'q, motoblokni o'zi tortib ketaveradi. Ocharlarimiz qalin baquvvatli ishlardan tayyorlangan. Mana ishlashlariga gap bo'lishi mumkin emas, mana ko'rib turibsizlar. Bemalol kachkani bo'g'zigacha mana turpaq tortib ketyapti. Bu hosildorlikni yana ham oshiradi, chunki qancha turpaq bo'g'zigacha tortirsa, shuncha ko'p hosildorlikka erishiladi. Kimga xuddi shunaqa ocharlar kerak bo'lsa, ekranda nomerlarni qoldiramiz. Bemalol murojaat qilishlaring mumkin.